Assalomu alaykum. Yakunlangan haftaning muhim voqea hodisalar tafsiloti bilan efirda Hudud informatsion dasturi. Assalomu alaykum. Xabaringiz bor, prezident Shavkat Mirziyoyev 7-aprel kuni Sirdaryo viloyatiga tashrifni amalga oshirib qaytdi. Tashrif mobaynida viloyat sanoatida muhim bo'lgan ishlab chiqarish quvvatlarini ishga tushirish marosimi ham o'tkazildi. Hozirgi lavhamizda mazkur jarayonlar haqida batafsil so'z yuritiladi. Yiliga 92 milliard so'mlik farmatsevtika mahsulotlari ishlab chiqariladigan korxonadamiz davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev Sirdaryo viloyatiga tashrif mobaynida aynan mazkur korxonadagi jarayonlar bilan yaqindan tanishdi. Korxonada tayyorlanayotgan antibiotik, tabletka, ampulali va infuzion dori vositalari shifoxonalar va dorixonalarga yetkazib berilmoqda. Shuningdek, mahsulotlarning bir qismini qo'shni mamlakatlarga eksport qilish rejalashtirilgan. Manzilda qariyb 1000 kishi mehnat qilmoqda. Davlatimiz rahbari korxonaning ish jarayoni, kelgusi rejalari bilan yaqindan tanishdi. Bu yerda asosan mahalliy dorivor, o'simlik va xomashyolardan yiliga 2 million 400 ming qadoq farmatsevtika mahsulotlari ishlab chiqariladi. O'sha ishlab chiqarish quvvati katta bo'lgani hisobiga dori vositalarini tan narxini arzonlashtirish iloji boricha yana import o'rnini bosish. Ampula ishlab chiqarish liniyasi, inyeksion dorilar ishlab chiqarish liniyasi 1 soatda 20 mingdan 25 mingtagacha ampula ishlab chiqariladi. Texnikalar asosan Xitoydan kelgan. Xitoydagi degan bilan lekin sifati yaxshi, ya'ni yig'ish Xitoyda bo'lgan, Germaniya, Niderlandiya, Shvetsariya bilan ishlab chiqarilgan mahsulotlar yig'ilib olib kelingan, lekin sifati yaxshi uskunalarda jihozlarimizda. Ushbu mas'uliyati cheklangan jamiyat tibbiyot klasteri shaklida rivojlanmoqda. Uning huzurida klinika, maktab va universitet qurilmoqda. Prezidentimiz korxonada tayyorlanayotgan dori turlarini ko'paytirish va eksport qilishga amaliy ko'maklashish bo'yicha topshiriqlar berdi. Shu yerning o'zida Sirdaryo viloyatida ishlab chiqarilayotgan farmatsevtika mahsulotlari ham namoyish etildi. Shundan so'ng 6 ta yangi korxonani ishga tushirish marosimi ham bo'lib o'tdi. Ular Sirdaryo, Sayxunobod tumani hamda Yangiyer shahrida joylashgan. Korxona rahbarlari video aloqa orqali majmualar salohiyati haqida axborot berdi. Siz tomoningizdan yaratilgan imkoniyatlardan foydalanib, Pengshin Charm qo'shma korxonasida charm mahsulotlari ishlab chiqarishdan qolgan oqsilli chiqindilardan jelatin ishlab chiqarish loyihasini amalga oshirdik. Bu loyihani amalga oshirish natijasida korxonada qo'shimcha 48 ta yangi ish o'rinlari yaratildi. Mazkur loyiha zamonaviy texnologiyalar asosida amalga oshirilib, yiliga 90 milliard so'mlik mahsulot ishlab chiqariladi. Bu mahsulotning 70% eksportga yo'naltiriladi. Korxonamizning xorijiy investorlariga bergan ishonchingizni halol va vijdonan ishlash orqali oqlaymiz. Hurmatli prezident, loyihamiz ishga tushirishga to'liq tayyor. Shundan so'ng ko'rib turganingizdek davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev Sirdaryo viloyatidagi ishlab chiqarish quvvatlariga start berdi. Umuman, mazkur korxonalarda 600 ga yaqin ish o'rni yaratiladi. Ularning faoliyati tufayli viloyat ishlab chiqarishiga 37 milliard so'm, eksportiga qariyb 30 million dollar qo'shiladi. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan bugungi kunda yurtimizning har bir hududida yoshlarning sifatli ta'lim olishlari yo'lida qator ishlar amalga oshirilib kelinmoqda. Masalan, Toshkentda Abdulla Qodiriy Nukusda, Ibroim Yusupov, Qarshida Abdulla Oripov nomlaridagi 9 ta ijod maktablari tashkil qilindi. Prezident Shavkat Mirziyoyev tashrif chog'ida Guliston shahridagi ana shunday ta'lim muassasalaridan biri, ya'ni Halima Xudoyberdiyeva nomidagi ijod maktabini borib ko'rdi. U yerda o'quvchilar bilan muloqot qildi. Hozir shu haqda. Shavkat Mirziyoyev 2019 yilda Sirdaryo viloyatiga tashrifi chog'ida marhum shoira nomini abadiylashtirish, iste'dodli yoshlarga sharoit yaratish maqsadida ijod maktabi tashkil etish taklifini bildirgan edi. Shundan so'ng O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining tegishli qarori qabul qilinib, o'sha yili dekabrda ushbu ta'lim maskani foydalanishga topshirildi. Tashrif chog'ida prezident maktabga kiraverishdagi Halima Xudoyberdiyeva haykaliga gul qo'ydi. Shoira hayoti va ijodiga bag'ishlangan mo'jaz muzeyini ko'zdan kechirdi. O'quvchilar Halima Xudoyberdiyeva she'rlaridan namunalar o'qib berdi. Til bilmagan, ta'limda o'zini muvaffaqiyat deb tutmagan innovatsion zamonda yashamaydi. Eshiklar ochish uchun sizlarga mana shunday sharoitlar yaratyapmiz. Sizlarni tugatganlaringdan keyin sizlarni mana shu maktablaringda 100% tugatganlarda oliy ta'limga kirgizish bo'yicha ham qaror qabul qilamiz. Rahmat. Halima Xudoyberdiyeva tavallud 75 yilligi munosabati bilan
ijodiy bayozimiz nashr qilingan. Ushbu kitobimizning ilk nashrini sizga sovg'a qilmoqchimiz. Bu kitobga ijod maktabimizning o'quvchilarining turli xil mavzudagi ijodiy ishlari kiritilgan. Rahmat qizim. Rahmat. Sog'salomat bo'ling. İjod maktabida umumta'lim fanlari bilan birga ona tili va adabiyot chuqur o'rgatiladi. Ayni paytda 7-11 sinflarda 180 nafar iqtidorli yigit-qiz ta'lim olmoqda. Oldin qanaqa maktablarda o'zimiz o'qiganmiz. Men bu ko'pincha bolalarga aytaman, bolalarim, havasim keladi sizlarga. Biz o'zimiz ham, hatto o'zimni bolalarimni ham qanaqa maktablarda o'qita olmaganman. Sizlarning ota-onalaringiz rosa baxtli insonlar deyman-da. Sababiki mana shunday chiroyli zo'r maktablarda o'qiyapsizlar. Va albatta bu imkoniyatdan foydalanish kerak. Bu imkoniyatda natijakorligi bo'lish kerak. Aslida men 35 yillik pedagogman-da. Bolaning iqtidoriga qarab, iste'dodiga qarab, imkoniyatiga qarab yetarli e'tibor qaratsangiz, har bir bolada talant bor. Shu imkoniyatni biz ro'yobiga sharoit yaratishimiz kerak. Sinflar, kompyuter xonasi, laboratoriya, sport zali va yotoqxona zamonaviy jihozlangan. Maktab kutubxonasida 3500 dan ziyod badiiy adabiyotlar jamlangan. Yerdagi sizlar tugatganlaringiz sizlarga munosib ish joyi kerak, sizlarga munosib muhit kerak, sizlarga munosib sharoit kerak. Avvalo hozirdan poydevorni qo'yishimiz kerak. Ijod maktabi direktori qishloqqa borish kerak. Halima bormi Xudoyberdiyev o'xshagan, yonib turgan qizlarimiz. Erkin Vohidov paydo bo'layaptimi? Abdulla Aripov paydo bo'layaptimi? Ularni tanlab, ularni avaylab, o'stirib olib kelsak, bu ijod o'zi shu uchun ko'zi. 10 yil o'tadi, 20 yil o'tadi. Halima Xudoyberdiyev paydo bo'ladimi yo'qmi? Abdulla Aripov paydo bo'ladi. Uni avaylash kerak. Sog' bo'ling akalarim, salomatlar. Muallim va ziyolilar bilan suhbatda ta'lim sifati, sohadagi islohotlar haqida so'z bordi. Bular 100% til bilish kerak. Hunari qo'lda bo'lish kerak. Ikkinchidan bularni 100% oliy ta'limga qabul qilayotgan tizim qilishimiz kerak. Bizning dasturimiz mutlaqo boshqa bo'lish kerak. Ichki muhitni o'rganinglar. Qanday dars berishimiz kerak? Kim o'qitish kerak? O'qituvchi kim bo'lish kerak bu yerda? Bular auditoriyada birinchi kursda muhitni o'zgartirayotgan nurli bo'lish kerak. Agar bular shunday bo'lsa, bu ijod maktablarining qadri, qiymati, ma'nosi bo'ladi. Ijod maktablarining o'qituvchilari ham biriktirilgan universitetimizdan imtihon o'tib kelib ishlagan odamlar bo'lishadi. Uchrashuv yakunida ijod maktablarini universitetlarga biriktirish, viloyatdagi maktablar bilan aloqasini kengaytirish, iste'dodli yoshlarning kitoblarini chop etish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Davlatimiz rahbarining tegishli qaroriga asosan Toshkent shahrida harakat tartibini yangilash maqsadida Xitoy Xalq Respublikasidan 1000 ta avtobuslar olib kelinishi rejalashtirilgan edi. Kecha ularning birinchi partiyasi poytaxtimizga yetib keldi. Navbatdagi lavhamizda bu haqda batafsil so'z yuritiladi. Tosh shahar transxizmat aksiyadorlik jamiyati tomonidan harakat tarkibini yangilash maqsadida mamlakatimizga Xitoy Xalq Respublikasida ishlab chiqarilgan 258 dona avtobuslar olib kelindi. Ularning 101 tasi elektrobuslar hisoblanadi va e'tiborli jihati mamlakatimizda ilk bora 18 metrli katta hajmga ega 48 dona avtobuslar olib kelingan. Prezidentimiz 2022 yil 20 dekabr kuni Oliy Majlisga yo'llagan murojaatnomasida Toshkent shahri uchun qo'shimcha 1000 ta zamonaviy avtobus sotib olinishini aytib o'tgan edi. Ushbu avtobuslarning birinchi partiyasi poytaxtimizga yetib kelishi munosabati bilan tantanali marosim tashkil etildi. Tadbirda Xitoyning avtobuslar ishlab chiqarish korxonalari Tosh shahar transxizmat aksiyadorlik jamiyatiga ramziy kalitlarini topshirdi. Biz olib kelgan avtobuslarning asosan xavfsizlik va qulaylik jihatlari bilan maqtana olamiz. Elektrobuslar asosan 3 jihatdan muhofazalangan: yong'indan, suvdan va elektr nosozligidan. O'zbekistonda ham bunday qulay avtomobillardan foydalanish uchun sharoitlar bor. Haydovchilarning tajribalaridan kelib chiqib, bu gapni bemalol ayta olaman. Hamkorlikdan mamnunmiz. Avtobuslar sizga uzoq yillar xizmat qiladi deb ishonamiz.
Fanhua, sanga famiya. Biz hozir keltirilgan yangi avtobuslardan birida harakatlanib ketmoqdamiz va bu avtobusga chiqqan yo'lovchilardan fikrlarini so'raymiz. Juda qulay sharoitda. Mana oldimizda nuroniy onaxon opaxonlar, invalidlar uchun joylar ajratilgan. Chiqish, kirish vositalari hammasi ta'minlanadi. Ayniqsa konditsionerni ishlashi, videoda o'rnatilishi salonda. Aholi uchun shunda qulayliklar yaratdi. Menga o'xshagan keksalar uchun juda nima deydi, qulay sharoit bo'lganligidan minnatdorman. Yangi avtobuslar bosqichma-bosqich poytaxtimizning turli yo'nalishlariga qo'yib boriladi. Demak, ushbu lovlarni tez kunda poytaxtimiz ko'chalarida ko'rishingiz va foydalanishingiz mumkin. Kuni kecha Markaziy saylov komissiyasining video konferensiya shaklidagi navbatdagi majlisi bo'lib o'tdi. Unda ommaviy axborot vositalari vakillarini akkreditatsiya qilish masalasi va O'zbekiston Respublikasining referendumiga tayyorgarlik ko'rish va uni o'tkazish yuzasidan ayrim okrug komissiyalari raislarining axborotlari eshitildi. Markaziy saylov komissiyasining navbatdagi majlisida ham muhim vazifalar ko'rib chiqildi. Ya'ni xalqaro ommaviy axborot vositalari vakillarini akkreditatsiyadan o'tkazish masalasi o'rtaga tashlandi. Hozirgi kunga kelib umumiy hisobda 383 nafar ommaviy axborot vositalari akkreditatsiyadan o'tkazildi. Markaziy saylov komissiyasiga kelib tushgan murojaatlardan kelib chiqib, mahalliy ommaviy axborot vositalarining 22 nafar, xorijiy ommaviy axborot vositalarining 15 nafar vakili akkreditatsiyadan o'tkazildi. Jumladan Rossiyaning TASS, Россия сегодня, Спутник Ахборот агентлиги, Қозоғистонның Казинформ, Хабар Қырғызстанның Кабар хамда Бүйік Британияның Рейтерс Ахборот агентліктері, Қытайдың CGTN телеканалы, Түркияның ТРТ телерадиокомпаниясы, Таджикистанның Джумхурият газетасы кабы оммави ахборот васиталарының вакиллары эндилікте Өзбекстан Республикасы референдумы жараньонларын ярыта алышады. Қалаверса участка комиссиялар томонидан овоз беруші фуқаролар ро'yxatiga аниқлик киритиш ишларини mutasaddi idoralar bilan hamkorlikda muvofiqlashtirib borilishini, okrug hududi bo'yicha imkoniyati cheklangan, nogironligi bo'lgan ovoz beruvchilar, keksalar, bemorlar va ovoz berish binosiga bora olmaydigan fuqarolar haqidagi ma'lumotlarning aniqlashtirilishini ta'minlash kerak bo'ladi. Kun tartibiga muvofiq majlisda referendum o'tkazuvchi 5-chi Navoiy, 9-chi Surxondaryo, 10-chi Toshkent viloyati okrug komissiyalari raislarining referendumga tayyorgarlik ko'rish va uni yuqori tashkiliy darajada o'tkazish borasida amalga oshirilayotgan ishlari xususida axborotlari tinglandi. Majlis so'ngida esa kun tartibiga kiritilgan masalalar bo'yicha tegishli qarorlar qabul qilindi. Poytaxtimizdagi Ibn Sino nomli shahar birinchi sonli klinik shifoxonasida turli murakkab usuldagi jarrohlik amaliyotlarini o'tkazish yo'lga qo'yildi. Xususan, bariatrik, ya'ni oshqozonning bir qismini olib tashlash operatsiyasi ham markaz shifokorlari tomonidan muvaffaqiyatli bajarib kelinmoqda. Bariatrik jarrohlik bu oshqozonning bir qismini olib tashlash orqali vazn yo'qotish amaliyoti. Bu mashqlar va boshqa tabiiy usullar natija bermaganda amalga oshiriladi. 49 yoshli Muhayyo opa ham ushbu amaliyotni bajargandan 2 soat o'tib biz bilan suhbatlashdi. Holatim yaxshi. Sal narkozdaman hozir. Bemorimizda semizlik 3-chi darajasi hamda yo'ldosh o'tkosh kasalligi, o'tkir xolistit borligi uchun o't qopi ham olib tashlandi. Chunki mana shu semizlikda ozish davomida ko'pincha tosh hosil bo'ladi. Yo'llarda. Shuning uchun o't qopida tosh bo'lgan bemorlar shu operatsiya paytida birdaniga uni ham olib tashlash tavsiya etiladi. Ushbu operatsiya nafaqat vazn yo'qotish, shuningdek ishtahani kamaytirish, kam miqdordagi ovqatni iste'mol qilgandan so'ng odam o'zini yaxshi his qilishda yordam beradi. Operatsiyalarni biz Rossiya Federatsiyasida Istanbul universiteti tajribasini o'rgangan holda 2015 yil boshlaganmiz. Semizlik 3-chi darajasi, ya'ni morbid semizlik deyiladi. Mana shu morbid semizlik bilan bemorlarga tavsiya etiladi va bu asosan semizlik shu 3-chi darajasi 16 yoshdan boshlanadi. Oshqozonning bir qismini olib tashlash amaliyoti ko'pgina davlatlarda rivojlangan. Shahar 1-sonli klinik shifoxonasida 2015 yilda ham bu amaliyot qilingan. Markazning yangi 5 qavatli binosida bugungi kunda 10dan ortiq xirurgik va urologik usuldagi amaliyotlar bajarilishi uchun sharoit bor, deydi muassasa mutaxassislari. CD tosh kasalligi bilan kasallangan bemorlarda operatsiyasiz, ya'ni hech qanday kesmasdan, ochilmasdan ekstra kalparal nurlar orqali buchkadagi toshlarni, CD nayidagi toshlarni, peshob yo'llaridagi toshlarni maydalash imkoni bor hozirgi kunda. Bu yo'nalishimiz bo'yicha 10ga yaqin mutaxassislarimiz shu bilan shug'ullanishadi. Shuningdek, tajriba o'rganish va yangi jarrohlik amaliyotlarini yo'lga qo'yish maqsadida markaz mutaxassislari bugungi kunda ko'pgina rivojlangan davlatlarning tibbiyot institutlari bilan hamkorlikda ishlab kelmoqda.
Surxondaryo viloyati Angor tumani aholisining aksariyati dehqonchilik bilan shug'ullanadi. Ular tomorqada bo'sh turgan kichkina yerdan ham unumli foydalanishadi. Yetishtirilayotgan oziq-ovqat mahsulotlari esa nafaqat ichki bozorni ta'minlayapti, balki xorijiy davlatlarga ham eksport qilinmoqda. Manzilda bo'lgan muxbirimiz Muqaddas Panjiyeva tumanning birgina Bahor mahallasida o'tgan 2022 yil davomida 92 milliard so'mlik oziq-ovqat mahsulotlari eksport qilingan deya xabar qilmoqda. Bir kunda bir tonna qishloq xo'jaligi mahsulotlarini eksportga chiqarayotgan Murod Iskandarov oilaviy tomorqa bilan shug'ullanadi va bugunda u 6 nafar qishloqdoshlarini ham bandligini ta'minlagan. Hozirgi kunda burukli karamimiz tayyor bo'ldi. Bu burukli karamimiz 18 ming 20 ming dan ketyapti, sotilyapti. 30 sotik tomorqamiz bor, 5 xil novda karam ekkanmiz. O'sha bir mavsumda qancha daromad olasiz tomorqa ortidan? Tomorqamiz 30 sotik, bir mavsumda 50-60 million so'm daromad olamiz. Nafaqat Murod akaning, balki Angor tumani Bahor mahallasidagi 525 gektar yer maydonda to'liq eksportbop qishloq xo'jaligi mahsulotlari, ya'ni karam, gulkaram, daykon, qizilcha va brokli mahsulotlari yetishtirilishi ko'zda tutilgan va 29 ming tonna mahsulotlarning 24 ming tonnasi aynan eksportga yo'naltiriladi. Qutilarga joylanayotgan karamlar Qozog'iston, Tojikiston, Rossiya, Belarusiya va boshqa mamlakatlarga eksport qilish uchun yuklanmoqda. 2022 yilda birgina tumanning Bahor mahallasida 92 milliard so'mlik qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtirilib, aholi daromadlari oshirilgan. 2022 yilda o'zida mana shu Bahor mahallamizdan 28 ming tonnaga yaqin eksportbop qishloq xo'jaligi mahsulotlari eksport qilingan. 2023 yildagi rejalarimiz ham ushbu 28 ming tonnadan oshirish rejalarimiz bor, hamda ichki bozorlarimizda o'ziga 8 ming tonnaga yaqin qishloq xo'jaligi mahsulotlarini ta'minlash ishlari bilan shug'ullanib kelyapmiz. Orzu Haqqulov 25 yildan buyon o'zining yuk mashinasida qishloq xo'jaligi mahsulotlarini ortib, xorijiy mamlakatlarga yetkazib kelmoqda. Bir furaga necha tonna ortiladi? 18 tonna, 19 tonna karam pishgandan keyin 20 tonna ortamiz. Hech qanaqa to'sqinlik bo'lmayaptimi eksport uchun? Yo'q, prezidentimizga rahmat, eksportni shuncha ochib qo'yibdilar. Ayni paytda bitta mahalladagi ushbu mavsumiy ish orqali 500 dan ortiq aholi bandligi ta'minlangan. Eksportni yakunlagach, mirishkor dehqonlarimiz navbatdagi mavsumga tayyorgarlikni boshlab yuborishadi. Xabaringiz bor, O'zbekiston yoshlar ishlari agentligi tomonidan Ibrat farzandlari loyihasi yo'lga qo'yilgan. Mazkur loyiha doirasida yoshlarga xorijiy tillarni mukammal o'rgatish maqsadida o'tgan yilning noyabr oyidan beri YouTube platformasiga muntazam ravishda turli tillardagi video darsliklar joylab kelinmoqda. Bugungi kunda undan minglab foydalanuvchilar o'zlari istagan xorij tillarini o'zlashtirmoqda. Hozirgi lavhamizda ushbu loyiha yordamida masofadan turib koreys tilini o'rganayotgan yurtdoshlarimizdan biri haqida so'z boradi. Hozirda til o'rganish uchun uzoq masofaga borib, vaqt va pul sarflashingiz shart emas. Shunchaki YouTube platformasiga kirasiz, Ibrat farzandlari nomini kiritasiz, qarabsizki, u yerda 15 ga yaqin turli tillarda video darsliklar noldan boshlab tushunarli holda o'rgatilgan. Assalomu alaykum azizlar. Mening ismim Muqaddas. Bugundan men sizlarga koreys tilidan dars berishni boshlayman. Har bir fandan ta'lim berish uchun darajasiga qarab 10 dan ortiq professional o'qituvchilar tanlab olingan. Masalan, Muqaddas tomonidan o'rgatilayotgan koreys tili darslari ko'plab kuzatuvchilar tomonidan yaxshi kutib olindi. Telegram kanalimizni ham yuritib boryapmiz. U yerda o'quvchilar o'zlarining vazifalarini yuborishyapti va men ularni tekshirib boryapman. Birgina koreys tilini o'rganuvchilar uchun 50 ga yaqin video darslar tayyorlangan va hozirgacha YouTube platformasiga 30 ga yaqini joylangan. Qolganlari tasvirga olinmoqda. Hali 120 ta dars olish niyatimiz bor. Aynan boshlang'ich darajani tugatib, o'rta darajaning birinchi bosqichini tugallashadi 120 darsdan so'ng. Undan so'ng esa topik imtihonlariga tayyorgarlikni boshlasa bo'ladi. Bugungi kunga kelib esa Ibrat farzandlari nomi ostida YouTube platformasiga 600 dan ortiq turli tillarda video darslar joylangan. Har kuni biz turli tillardan 7 ta 8 tagacha yaqin darslarni yuklab boramiz YouTube platformamizga. Umumiy 16 ta tildan har kuni va kunoda darslar chiqarib boramiz. Va yaqin kunlarda Ibrat farzandlar loyihasida yangilik bo'ladi. Ibrat Academy deb nomlangan mobil ilovasi ishga tushadi. Bu ilova orqali yoshlar endi yanada qulayroq chet tillarini o'rganish imkoniyati bo'ladi. Aytish kerak, hozirda mazkur loyiha 232 mingdan ortiq ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilarini qiziqtira oldi. Koreys tilini masofadan turib o'rganayotgan yoshlar orasida Farg'ona viloyatidan Shukrullo ham bor. U mazkur tilni o'rganishni boshlaganiga 1,5
oy bo'ldi. Ibrat farzandlari loyihasida koreys tilini noldan boshlab o'rganib kelayotgan o'quvchilardan biriman. Koreys tilini o'rganayotganimga 1,5 oy bo'ldi. Noldan boshlab o'rganayotganimga hozirgi kungacha 24 ta darsni ko'rdim va darslar juda ham tushunarli va sodda tarzda tushuntirilgan. Bu darslarning foydali tarafi juda ham ko'p. Birinchidan moddiy tarafdan foyda, ikkinchidan vaqtimni ancha tejashimga yordam beryapti. Endilikda Ibrat farzandlari loyihasining mobil ilovasi yaratilishi reja qilingan. Unda testlar rejimi ham joriy qilinadi va o'rganuvchilar o'z bilimini sinab ko'rish imkoniga ega bo'lishadi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz ana shulardan iborat edi. Voqealar rivojini biz bilan birga kuzatib boring. Kelgusi dasturlarga qadar ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.